Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar, Madaniyat ma'rifat telekanalida ziyorat ko'rsatuv bilan yana sizlar bilan diydorlashib turibmiz va bu diydordan xursandmiz. Ziyorat ko'rsatuv ijodkorlarining Buxoro viloyatidagi ziyoratlari davom etyapti. Siz azizlarga ulug' qadamjolar, masjid va madrasalar, ulug' insonlar haqida ma'lumotlarni berishda davom etamiz. Ziyorat ko'rsatuv ijodkorlari bilan Buxoro viloyatida bo'lganimizda to'g'risi bu yerda ilm ahli haqiqatdan ko'p ekanligiga qayta-qayta guvohi bo'lib turibmiz. Biz buxoroliklardan yana qaysi ziyoratgohlarga borsak, tasvirga olsak bo'ladi deb so'raganimizda buxoroliklar aytishdiki, Buxoro markazdan taxminan 30-35 km uzoqlikda joylashgan juda ham qadimiy bo'lgan ziyoratgoh bor. Aynan mana shu ziyoratgohga borsangiz nur ustiga alo nur bo'lar edi. Chunki markazdagi ziyoratgohlarga ko'plab mahalliy va chet ellik sayyohlar kelishadi. Lekin u yerga mahalliy sayyohlarning ham chet elliklarning ham borish oqimi kam degan javobni berishdi. Bizda savol tug'ildi. Demak, qaysi ziyoratgohni aytyapsiz? Aytishki, 7 asrda yashab ijod qilgan va buyuk tarixchilardan biri bo'lgan Xo'ja Kabul Axbori Vali ziyoratgohiga boringlar. U yerni tarix ham o'ziga yarasha, yonida hattoki juda ham qadimiy bo'lgan va Buxoroning eng katta qabrlaridan biri joylashganligi haqida ma'lumot berishdi. To'g'risini aytaman, ushbu majmua haqida, bu yerning tarixi haqida menda ham aniq ma'lumotlar yo'q. Lekin biz bu yerni rahbariyat bilan bog'lanib, Haydarxon domla bilan birgalikda bugun sizlarga ko'proq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Maqsadimiz bitta, Madaniyat ma'rifat telekanali orqali ziyorat ko'rsatuvini tasvirga olib, siz azizlarning ham ulug' qadamjolarga kelishingizni, ziyorat qilishingizni istaymiz. Demak, domla ham kutib turgan ekanlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Haydarxon domla, yaxshimisiz? Rahmat. Charchamayapsizmi? Ziyorat ko'rsatuv bilan Sirojiddinman. Xush kelibsizlar. Bugun bizni tomosha qilib turgan yurtdoshlarimizga ushbu ziyoratgoh haqida birgalikda ma'lumot bersak. Xo'p, nasib qilib olasiz. Keling. Qani ketdik unda. O'zlarini qabrlari shu. O'zlarini qabrlari shu yerda. Rahmat katakon. Domla, men shu Buxoroga kelganimda bitta narsa xursand qildida men. Ikkinchi bora ziyorat ko'rsatuvini tasvirga olish uchun kelyapmiz. Buxorodagi ziyoratgohlarga alohida e'tibor qaratiladi-da. Hali bu ziyoratgohni juda katta bir hashamatli qilishmadi, lekin yaqin yillarda yoki yaqinda tayyorlashsa kerak, to'g'rimi? Shunday, xudo xolasa niyatlar bor, dasturlarga kiritilgan. Inshaalloh, bu yerda yana katta jome masjidlar, o'zi jome masjidimiz bor, bu yerda qadimiy anchadan beri faoliyat olib boradi. Namozxonlar namozlarini ado etishadi, ziyoratlar qilishadi, bu yerlarga kelib duolar qilinadi. Xudo xolasa yana kelajakda katta bir jome masjidlar qurilish nimalari bor, inshaalloh. Keyin domla, biz Samarqand viloyatiga borganimizda Xo'ja Axbori Vali hazratlari haqida ko'rsatuv tayyorlaganmizda o'sha aytdim, ko'rsatuv avvalda aytdim, buxoroliklardan bu ziyoratgohni so'rab keyin keldikda. Mana shunaqa ziyoratgoh bor ekan, Xo'ja Kabul Axbori Vali deganimizda Axbori Vali degan nomlarni ham aytishdi-da. Bu qanaqadir o'xshashlikmi yoki kimdir adashadimi, shu xususida ham to'xtalib o'tsangiz. Shunday, shunday, ko'pchilik adashishadi. O'zi aslida siz aytganingizdek ismlari Xo'ja Kabul Axbori Vali to'liq ismlari. U zot olim inson bo'lganlar, Xo'ja Axbori Valiga nomlari yaqinroq bo'lgani uchun ko'pchilik shunga adashishadi. Lekin bular boshqa insonlar. Bu zot juda ham buyuk olim bo'lganlar, zabardast bir tarixchi inson bo'lganlar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan hadislar rivoyat qilganlar. 7 asrlarga to'g'ri keladi bu kishining yashab o'tgan davrlari. Xo'ja Axbori Vali hammamiz bilamiz 14 asrlarda yashab o'tgan zot, lekin bular juda ham boshqa kishilar, bir-birlariga bir yaqinlik yoki ustoz shogirdlik hech qanaqa aloqalari yo'q. Rahmat kattakon. Agar qabrga qaraydigan bo'lsak,
odatdagi xabarlardan uzun ekanligini ko'rishimiz mumkin. Shunda, shunda. Buning sababi nima? Endi bunga sabab ko'pchilik olimlar, tarixchilar aytishadiki, bu kishining bo'ylari uzun bir gavdali inson bo'lgan degan nimalar rivoyatlar ham bor. Lekin asosan endi bunaqa uzun qabrlar qilinishiga sabab bu o'tib ketgan buyuk ajdodlarimiz, zabardast olimlar dinimiz uchun, xalqni bir ravnaqi uchun juda ham katta xizmat qilib o'tishgan zotlar bular. Mana shularni e'tiborga olgan holatda bu zotlarga bir hurmat, ehtirom yuzasidan asosan bunaqa katta-katta qabrlar, katta-katta maqbaralar qilinadi. Shu uchun bu kishiga mana shunaqa bir uzun holatda bir katta qabr qilib qo'yishgan. Qabrning old qismiga qaraydigan bo'lsa, yana bir kichik qabrni ko'rish mumkin. Bu qabr kimga tegishli? Bu qabr hazratni o'sha ikkita shogirdlari bo'lgan, bu zotni o'sha bu yerga dafn qilganlaridan keyin o'zlari ham bu yerda yashab qolib, yerlarni obod qilib, shu zaminlarda yashab, ular ham shu yerda vafot etgandan keyin dafn etilgan degan nimalar bor, kitoblarda xabarlar bor. Shu uchun bitta shogirdlari mana shu yerda, ikkinchilari masjidning orqa tomonida dafn etilgan. Rahmat. Hozir masjid bor deyapsiz, masjid necha yillik tarixga ega? Masjid juda ham qadimiy masjid. Taxminan bir 500 yillardan ziyod bo'lgan. Endi manbalarda bu haqda xabarlar yo'q, lekin juda ham qadimiy masjid. Mustaqilligimizdan keyin bu masjid o'zini asl joyida qaytadan ta'mirlanib, o'sha namozxonlar ixtiyoriga topshirilgan. Mana o'shandan boshlab mustaqilligimizga mana 30 yil bo'lgan bo'lsa, shu davr mobaynida mana bu yerga namozxonlar kelib, juma, hayit namozlarini ado etib, ziyoratlar qilib, duolar qilib qaytishadi. Lekin juda ham qadimiy masjid. Hozir ko'rsatuv avvalda ma'lumot berdim-da, Buxoro shahardan 30-35 km uzoqlikda joylashgan. Biz Kogon tumanidan kelganimizda 14 km yo'l bosib keldik-da, bu yaqin orada aholi yashaydiganini ko'rmadik. Namozlarda o'sha juma namozlarini o'xshaydi, odatdagi namoz o'qishga kelishganda aholi ko'p keladimi? Shunda ko'p keladi, juda ham ko'p keladi. Juma namozlarida masofa juda ham uzoq ekan aholi yashash joyi. To'g'ri, masofa uzoqligi haqiqat, lekin bu ulug' zotlar juda ham bir zabardast olim, dinimizda peshvo bo'lgan zotlardan hisoblanadi. Shu uchun shariatda ham shunaqa bir xabarlar borki, olim ulamolar, ahli ilmlar, valiyullohlarni o'sha makonlarda, bular dafn etilgan joylarda qilingan duolar, beshak shubha ijobat, bu joylarda Alloh subhanahu va taoloning barokatlari nozil bo'lib turadi degan xabarlar borligi uchun xalqimiz azal-azaldan mana shunaqa ulug' insonlarni ziyoratiga kelib, bular dafn etilgan makonlarda duolar qilib, Xudoga iltijolar qilishadi. Bilishadiki, xalqimiz bu yerda qilingan duolar beshak shubha tez ijobat bo'ladi. Mana shundan umid qilgan holatda bu ziyoratgohimizga ham juma kunlarida, hayit kunlarida juda ham boshqa shaharlardan, boshqa viloyatlardan juda ham ko'p mehmonlar, ziyoratchilar kelib, bu yerga namozlarni ado etib ketishadi. Domla, hozir kelayotganda bir narsaga yana alohida e'tiborimizni tortdi. Ya'ni bu yerda o'sha qabriston bor va bu qabriston juda ham katta ekanligini ko'rish mumkin. Menimcha 30 gektardan ham ziyodda bo'lsa kerak. Shunda, shunda. Hozirgi kungacha bu yerga qabrga qo'yiladimi? Shunda, bu qabristonimiz siz aytgandek juda ham katta, taxminan bir 50 gektarlar masofani egallab olgan. Chunki bu ulug' zotlarni atroflarda dafn etilgan insonlar bu yerdagi barakotlardan bahramand bo'lib turishadi. Shuning uchun bu yerda dafn etilgan insonlar o'zlarini farzandlariga, kelajak avlod nabiralariga vasiyat qilib qoldirishganki, o'zingizni ham xabaringiz bor, hammamiz yaxshi bilamiz, ulug' insonlarning oldilarida qabristonlar bo'lgan. O'sha yerda yaqin atrofda yashagan insonlar vasiyat qilishganki, bizni ham shu qabristonga, shu ulug' zotlarni oldiga dafn etinglar deb farzandlariga, nabiralariga vasiyat qilishgan. Shu uchun bu yer juda ham katta qabriston, chunki bu yerga mana qanchadan qancha ziyoratchilar kelib, Qur'on o'qib, bu zotga mana shu atrofda dafn etilgan mo'min musulmonlarning haqlariga duoi xayrlar qilinadi. Albatta, bu narsadan bu yerda dafn etilgan insonlar bahramand bo'lishadi. Shu uchun bu tevarak atroflardan juda ham katta-katta qishloqlar bor, atroflarda bor 15-20 ga yaqin qishloqlar bor. Shu qishloqlarning odamlari aksar mana shu yerga olib kelishadi. Mana
mana Qashqadaryo viloyatimizni o'sha muborak tumanidan ham bir ikkita qishloqlar bor. Hozirgacha mana qishin yozi mana shu yerga kishilarni dafn etishadi. Maqsad bu yerda vaqti zamonasida ularning bobo-bobo kanonlari yashab o'tgan, shu yerga dafn etilganlar, ular mana shularni nimasi bilan bu yerlarga ziyoratlarga kelishadi. Hozirgacha kishilarni shu yerga dafn etib, mana shu ulug' zotlarni bir barakotlardan bahramon bo'lishni niyat qilgan holatda bular o'tib ketgan insonlarni mana shu yerga dafn etishadi. Ha, rahmat kattakon. Hozir bor birgalikda masjidni ko'rib ichlarini. Yana bitta axir juda ham qadimiy masjidga hali kirganim yo'q. Birinchi bora kelishim. Hattoki mana shu ma'lumotlarni ham sizdan birinchi marta eshitib turibman. Xush kelibsizlar. Marhamat, shunda boraylik. Tashqarida havo harorati issiq, lekin bu yerdagi havo ancha salqin ekan ichkarida. Shunaqa, shunaqa. Chunki bizning Buxoro sharifda, bilasiz, havo juda ham issiq bo'ladi yoz vaqtlarida. Mana shu tarixiy obidalarimizda, qadimiy qurilgan masjid, madrasalar, maqbaralarni atroflaridagi binolarda mana shunaqa holat kuzatiladi. Devorlari juda ham qalin, mustahkam qilinganligi uchun tashqarida havo issiq bo'lishiga qaramasdan bu ichkari salqin bir bo'havo bo'lib turadi. Bu o'zimizni Buxoromizni o'sha qadimiy me'morchilik nima deydi? Uslubi hisoblanadi. Xuddi shunday to'g'ri aytdingiz. Hozir siz Buxoro uslubi deyapsiz. Men xayolimga bir narsa keldim. Ziyorat ko'rsatuvini avval Buxoroda tayyorlaganimizda Minora-i Kalonga ham borganman. Ana Minora-i Kalonning ichidagi ustunlar ham xuddi mana shunday shaklda, hattoki tepasi qismiga qaraydigan bo'lsak, alohida yorug'lik tushadigan joylari ham bor. Shunaqa. Juda ham xursand bo'ldim, bilasizmi, masalan 500 yildan ortiq bo'lgan bo'lsa qurilganiga, bizni ham qadamimiz yetyapti. Albatta xursand bo'lamiz. Bu masjid yana ham ma'lumotlar bormi? Ha, bu masjidimiz endi mustaqillik davrlarida qaytadan ta'mirlanib, o'zini asl joyida, qadimiy joyida, qadimiy holatida mana shu binomiz ta'mirlanib, o'sha ziyoratchilar, ibodatchilarning ixtiyoriga topshirilgan, mana 31 yil bo'lgan bo'lsa mustaqilligimizga, mana shu davr mobaynida mana bu yerga kelgan ziyoratchilar namozlarini ado etishib, duolar qilib, bu yerga o'tirib ibodatlarini qilib, shu xalqimiz, yurtimiz haqiga duo qilib qaytishadi. O'shandan beri bu masjid faoliyat olib boradi. Undan oldin ham nima qilingan, lekin juda ham bir ahvoli xarob, bir tashlandiq holatda bo'lgan. Shu mustaqilligimizdan keyin obod bo'lib xalqimiz ixtiyoriga topshirilgan masjid. Domla, o'zingiz necha yildan buyon shu yerda ishlaysiz? Bu yerda men 2010 yildan beri faoliyat olib boraman. Imom xatib lavozimida ishlayman bu yerda. Rahmat. Mana ko'rib turibmiz, yozda ichida havo yaxshi, lekin qishda ziyoratchilar, ya'ni namoz o'qishga keladigan namozxonlar uchun sharoitlar qanaqa bo'ladi? Sovib ketmaydimi? Yo'q, sovib ketmaydi. Qishda aksincha tashqari qanchalik bir sovuq bo'ladigan bo'lsa, bu yer ichkari issiq bo'ladi. Yana konditsionerlar, boshqa isitish uskunalari qo'yilgan, ulardan ham foydalanamiz xudolar. Juda ham ko'p sovib ketadigan bo'lsa, lekin ichkari issiq bo'ladi. Shunaqa. Yozda salqin, qishda issiqroq bo'ladi. Juda ham qadimiy masjid dedik, alohida e'tibor bilan aytdik. Bu yerni o'z holida saqlash bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilib turadi? Masalan, 500 yildan ortiq yil qurilgan bo'lsa, yana mustaqilligimiz yillarida yana qaytadan ta'mirlanadi. O'z holatini yo'qotmaslik uchun. Bu endi masjidimiz madaniy meroslarni muhofaza qilish obyektlarini ro'yxatga olingan, qadimiy bo'lganligi uchun ular kelib xabar olib, ba'zi vaqtda nima qilishib yoki ular bilan bir ta'mirlashlar olib boriladigan bo'lsa, ular bilan maslahat qilib, ruxsatini olib, ta'mir talab bo'ladigan bo'lsa, ta'mirlab qo'yamiz xudo xolasa. Bo'lmasa o'z holida turadi, chunki bilasiz, bu joylarni qadimiy holatida qanday bo'lsa o'shanday saqlashlik kerak, burchimiz xudo xolasa, shunga amal qilamiz. Rahmat. Domla, menga yana bir narsa qiziqdi, hali aytdim, mamlakatimizda juda ko'plab ziyoratgohlarda bo'ldik. Ko'plab o'sha domlalar bilan, ilm egalar bilan suhbatlashdik. Ziyoratgohlarda bo'lganimizda avvalgiga nisbatan kamaygan, lekin shirk amallari hali ham borligini ko'ramizda. Shunday. Ushbu ziyoratgohda ham qanaqadir insonlar bilgan va bilmagan holda shirk amallarini bajarib qo'yishadimi? Ha, shunaqa holatlar ham endi ba'zi vaq ko'zga tashlanib turadi, lekin iloji boricha asosan mana shu hazratni qabrlarini ko'rdik-ku, o'sha qabrni atrofidan aylanishlik, tavof qilishlik,
yoki shu ziyoratgohlarga kelgan vaqtda shu zotlardan bir nima talab qilishlik, mana farzand so'rashadimi, boylikmi, bir mol, dunyomi yoki bir mansab, martabami, ana shunaqa o'sha siz aytgandek shirk amallari bir ko'zga tashlanib turadi, lekin iloji borsa uni xalqimizga kelgan ziyoratchilarga tushuntirib, uni oldini olishga harakat qilamiz, chunki hamma ham ilm sohibi emas, hamma ham dinni to'g'ri tushunavermaydi, lekin ba'zi shunaqa holatlar ham bo'lib qoladi, yoki o'sha mana azaldan o'sha otashparastlik nimalari, amallari kirib qolgan xalqimizga ba'zi vaqt kelib sherga shamchiroqlar yoqish ko'zlar tashlanadi, lekin biz iloji borsa bu narsalarni oldini olishga harakat qilamiz. To'g'rilab, yana ushbu ziyoratgohdagi qaysi joy bilan bizni tanishtirsangiz bo'ladi? Mana pastda nimalari bor, quduqlari bor. Kim berga o'sha kelgan mehmonlar tabarrukani olib ketishadi, ichishadi. Shunaqa bir pastda qadimiy quduq bor. Lekin sig'inishmaydi u yerda. Yo'q, sig'inishmaydi. Bu yerda bunaqa holatlar bo'lmaydi, xudo xolasa. Asosan sher mana masjidimiz, qabrlari, hazratni pastda u endi zamonaviy binolar, tahoratxonalar, oshxonalar shu ziyoratchilar uchun mana shu yerga kelgan ziyoratchilar uchun nimaki qulayliklar bo'lsa, hammasi xudo xolasa tashkil qilingan. Ziyoratchilar bemalol kelib bu yerga ziyorat qilib nima qilib ketishadi. Lekin hali to'g'risini aytaman, zamon talablariga javob bermas ekan. Menimcha yaqin yillar davomida tegishli idora vakillari ham bu yerni e'tiborga olishi, bu o'sha nafaqat mahalliy sayyohlar uchun, balki chet ellik sayyohlar uchun ham eng zamonaviy qulayliklarga ega bo'ladi. Shunaqa, xudo xolasa, ha, inshaalloh bu rejalar bor, nimalar qilinyapti, bu ustida ishlanyapti, xudo xolasa dasturlar tayyorlanyapti, bu ham bo'ladi inshaalloh taolo. Inshaalloh. Kutamiz. Biz Buxoroga kelganimizda kelgusi safar balki yangi joylarga qadam bosamiz. Inshaalloh, nasib xudo xolasa. Domla, bugungi suhbat uchun, samimiy javoblar uchun vaqtingizni ayamasdan biz bilan suhbat qurganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling.